Toshkent viloyati Toshkent tumani hududida ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Tadbir davomida bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlanib, ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Ya'ni ayrim haydovchilarning avtomobillari jarima maydonchasiga joylashtirildi. Jarayonlar navbatdagi lavhamizda. Ayrim hollarda beparvolik, ba'zan esa qonun va qoidalarini buzish har qanday harakat ishtirokchisi uchun muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Shu sababli ham Toshkent viloyatida turli xil qoidabuzarliklarni aniqlash va yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun o'tkazilgan tungi reyd tadbiri davomida bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Shu transport vositasi Kelis ko'priga yaqinda tekshirish maqsadida to'xtatilganda, tegishli hujjatlarsiz boshqarib kelayotgani ma'lum bo'ldi. Va ushbu transport vositasiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Tadbir davomida haydovchilik guvohnomasisiz harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomashina haydovchisi va yana bir nechta qoidabuzarlar ham inspektorlar e'tiboridan chetda qolmadi. Kelish shahrida maxsus tadbirda haydovchini tekshirishni to'xtatdim. 10W791QA Nexia 3 avtomobil haydovchisi haydovchilik guvohnomasi mavjud, bazada bor, lekin afsuski unda ID kartasi ham haydovchilik guvohnomasi ham yo'qligi uchun jarima maydonchasiga olib keldik. Damas rusumli transport vositasi haydovchisi to'xtatilib, hujjatlarini taqdim etishini so'ralganida haligacha haydovchilik guvohnomasi olmagani aniqlandi. Siz nechida o'zi? Aka, 18 yoshga. 18 yosh. Sizga oydinlik kiritdi. Narsani eshiting, soat necha bo'ldi? Telefonim soat mana-mana. 12 bo'ldi. Ha. 12 da haydovchilik guvohnomasiz nima qilgan transport vositasini boshqaryapsiz? Kim berdi mashinani? Besabab emas, okey. Hozir siz kimnidir urib yuborsangiz yo'lda nima bo'ladi? Aytaveradi. Yo'l harakat qoidalarini bilasizmi? Ya'ni bilaman nima? Umuman bilmaysiz. Umuman emas, bilaman. Nimalarni bilasiz? Chorraha deb nimaga aytiladi? Bilmaysizmi? 516 bir yo'l belgisi nima? Bilmaysiz, to'g'rimi? Hurmatli fuqaro, bu narsalarni bilish kerak. Shu narsalarni bilgandan keyin mashina boshqariladi. Shu kuni reyd davomida yana ko'plab transport vositalar jarima maydonlariga joylashtirildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad haydovchilarni jarimaga tortish emas, balki yo'l transport hodisalarini oldini olish va qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni aniqlashdan iboratdir.